بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz jamoat, muhtaram otaxonlar, aka ukalar, yana siz bilan bizni bugungi kechaga muvofiq qilgan Allohga shukronalar aytamiz. Bizlarga bugunlik hayotni ato qilgan Alloh subhanahu va taologa shukronalar aytamiz. Ilohim, bugungi qilgan ibodatlarimiz qabul, gunohlarimiz mag'fur bo'lsin. Avval bir narsani so'ramoqchiman. Kimni hozirgi kunda otasi hayot bo'lsa, bir qo'llarini ko'tarsinlar. Alhamdulillah. Shuncha baxtli odam bor ekan. Hozir otasi yo'qlar qo'lini ko'tarsin degani xijolat bo'ldi. Lekin men bugun qo'llarini ko'tarib otasi bormi deb so'raganlarimga aytmoqchiman. Azizlar, otaning haqqi, otaning mehri onanikidan kam emas. Buni ota bo'lganda bilasiz ekan. Bolangiz bemor bo'lganda sezasiz ekan. Bolalaringiz ochlikdan bir oz qiynalganda otangizni eslaysiz ekan. Ota bo'lishlik og'ir mashaqqat ekanini inson ota bo'lganda biladi. Bu yerda o'tirgan otalar o'tiribsiz. Ham otasi borlar, ham o'zi otalar. Ko'ningizni ko'tarish uchun bir hadis aytaman. Rasulimiz alayhi salatu vassalam ota haqida bir ajib hadis aytgan ekanlar. Al-validu, ota dedilar. Absatu abvabil janna. Jannatning eshiklarining o'rtadagi eshigi dedilar. Jannatda eng oliy darajadagi eshik avsat, o'rtasi. Otani mana shu o'rta eshikka qiyoslayaptilar payg'ambarimiz alayhissalom. Aytdilarki, xohlasang uni ochib kirib ol, xohlasang zoya qil, ya'ni yuzingga qarshi yopib ol. Otangiz bormi deganda ko'targan qo'llaringiz bilan o'sha jannat darvozasini ochib oling. Ota shunday ulug' zot ekan, azizlar. Bolasi uchun jonini berar ekan. Men buni aytishligimga sabab Jobir ibn Abdulloh degan bir sahobadan rivoyat qilingan bir hadis bor. Hadis sahih. Ammo qissalarini ba'zilar u hadisga taalluqli emas deganlari bor, lekin bir ajib qissa bilan keltirilgan. Payg'ambarimiz alayhissalom davrlarida rivoyat qilyaptilar Jobir radhiyallohu anhu. Bir yigit kelib payg'ambarimiz alayhissalomga otasidan shikoyat qildi. Ajablanmang azizlar, bizni diniy idoramizga bir oyda bir marta bo'lsa ham otadan shikoyat qiluvchilar keladigan bo'lib qoldi. Otasidan shikoyat qilib Rasulimiz alayhissalomning oldilariga bordilar. Shikoyatini qarang, aytdilarki, kelgan yigit: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, otam meni topib kelgan hamma molimni ishlatib yuboryapti" dedi. Butun moli dunyoyimni ishlatib yuboryapti. Bunga haqqi bormi dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, otangni chaqirib kel. Borib otasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chaqiryapti deganlarida ota bechora bildiki, uni haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shikoyat qilibdi. Endi bir tasavvur qiling-a. Butun dunyolarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambar alayhissalomga o'z o'g'li bo'lib otasini ustidan shikoyat qilishlik. Qanchalik darajada og'ir ota uchun. Otasi o'g'liga sen ketaver, man orqangdan boraman dedi-da, orqasidan ketyapti. O'zlari shoir, tabiat inson bo'lgan ekanlar. Bolasini orqasidan ketyatib, ichida bolasidan shu darajada ranjiganidan, o'g'lidan ranjib bir she'r yozib yuboribdi. She'rni tiliga ham chiqarmagan, baribir bolasini ehtiyot qilib. Faqat dilidan o'tkazibdi, qalbidan o'tkazibdi. Ayni shu paytda Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalomga tushib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, sizga Alloh taolo salom aytadi. Hozir siz oldingizga bir mo'ysafid odam kelyapti. Shunga ayting, san ichingda kelgan ammo tilingga chiqarmagan narsani aytib ber deb so'raysiz" dedilar. Haligi odam keldi, o'g'li turibdi. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam undan o'g'ling shikoyat qilyapti, butun moli topgan pullarini, dunyosini ishlatib yuborasan ekan, a dedi. Ota aytdiki, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, o'g'limdan so'rangchi, birortasini o'zimga ishlatdimmikin? Ishlatgan bo'lsam opa singlisiga, amma xolasiga ishlatdim dedi. Bu gapni gapiryapti, Rasululloh sallam ey dedi, eh dedi laqchada, ya'ni da dedi, to'xta dedilar. Qo'y buni dedilar. Qo'y bu gaplarni. San hozir kelayotganingda ichingda aytib tilingga chiqarmagan bir narsa bor ekan, shuni aytib ber dedi. Haligi ota hayron qoldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga yana bir karra iymon keltirib, siz haqiqiy Rasululloh ekansiz. Axir buni man tilimga ham keltirmadim, qalbimdan o'tdi. Qayerdan bildingiz? Menga bildirildi. O'sha ichingdan o'tgan narsani aytib ber deganda haligi odam she'r o'qib berdi. Men sizlarga shu she'rni o'qib, o'sha tarjimasini aytib berishni xohladim. Haligi odam xafa bo'lib kelyapti, yo'lda ichida mana shu she'rni yozdi. Bolasi yoshligida ko'p kasal bo'lgan chog'i shuni esladi. She'rni qarang. G'adawtuka mavludan va ailtuka yafi'an. Boqdim seni jon bolam. Qalbim sururga to'lib. Quvonchga to'ldi olam, ulg'ayding yigit bo'lib. Bo'ldim kechalar bedor, senga yetganda alam. Tanda qolmadi mador, yetdi ko'klarga nolam. Go'yo edim men bemor, boshga yog'ilib toshlar. Qalbimga to'ldi ozor, ko'zdan to'kildi yoshlar. Firoq meni qo'rqitdi, chang solib senga o'lim. Dardlar meni yiqitdi, ming titroq tutdi qo'lim. O'sting bo'lib alp o'g'lon, kamolga yetib asta. So'zlaringdan yurak qon, bo'ldim-ku bolam xasta. Qilding menga qo'pollik, qalbimga berib ozor. Ko'zlarimga boqding tik, mahzunlik bo'ldi hazor. Otamanmi o'g'ilmi bo'lib qoldim men hayron. G'amga to'ldirding dilni, yurakni qilib vayron. Aqli yo'q nodon deding, shuni sendan ko'rganim. Kuchsiz bir ojiz deding, ustimdan kuldi g'anim. Netay menga dilbandsan, qilgum senga yaxshilik. Axir menga farzandsan, yuz burmayman dushmandek. Mana shu she'rni o'qib berdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom yig'ladilar. Haligi yigitni shundoq ushladida Rasulimiz alayhissalom anta va maluka li abik dedi. Mana shu hadis sahih hadis azizlar. Anta va maluka li abik. Sen ham moli dunyoying ham otang uchun dedi. Otangniki, sen ham moli dunyoying ham dedi. Hamma narsang otang uchun, shuni bilib qo'y dedi. Bizni hamma borligimiz ota uchun azizlar. Yoshlar o'tiribsiz. Sizni boqishlik uchun otangiz ne kuylarga tushganini yana aytaman, ota bo'lib bir bolangizni boqqanda bilasiz. Ota g'animat ekan azizlar. Otalarimiz o'tib ketdi qanchalar. Qanchasi o'tib ketdi. Hozir topolmayapti. Qancha-qancha davlati bor insonlar bor. Qancha-qancha puli dunyosi bor. Yig'lab yuribdilar otasini topolmasdan suratiga qarab. Ammo bugun otasi borlar qachon otani oxirgi marta ziyorat qilganini unutdilar. Azizlar, ona qalbi musaffo, ona ajib, ona yaxshi ko'rishini bildiradi bolasiga. O'padi, peshonasidan silaydi, erkalatadi. Ammo otamiz ekanda biz ba'zan qahri qattiqqa o'xshab turar ekan u, ammo lekin onadan kam yaxshi ko'rmas ekan. Yaqinda bir ota keldi. Men buni topishimga sabab azizlar, hayron bo'lmang. Bu hadisda bu she'rni aytishimga sabab mani oldimga bir ota kelib aytyapti, domla, bolamni buyragi yo'q. Kasal, buyrak olish kerak, almashtirish kerak. Donorga pulim yo'q. Men o'zimni bermoqchiman buyragimni. Ammo doktorlar siz jarrohlikdan chiqmaysiz. O'g'lingizga buyrakni olib beramiz, ammo siz Turmaysiz deyapti, kasalingiz og'ir, o'zingiz ko'tara olmaysiz amaliyot. Lekin man roziman, o'g'lim yashasinda man buyragimni o'g'limga bersam, sizni oldingizga kelganim man o'z joniga qasd qilgan bo'lib qolmaymanmi u dunyoda deyapti, o'limni o'ylamayapti azizlar. Allohning huzurida gunohkor bo'lib qolmaymanmi? Ammo aslo o'limdan qo'rqmayman. Mana shu bolam yashasin, man beray mana shu buyragimni. Ammo qiyomatda man o'zini o'ldirganlardan bo'lib qo'ymayman. Man yig'ladim azizlar, javob topa olmadim. Man aytdim, o'zini o'zi o'ldirgan bo'lib qoladi desam, bolasi turibdi. Yo'q deya olishdi ham, ha deyishdi ham bilmadim. Faqat yig'lab haqqiga duo qildimda, balkim yoshroq boshqasini toping, o'zingizni ehtiyot qiling degan gapdan u yog'iga o'ta olmadim. O'sha kundan beri ichimda shu g'alayon yuribdi. Nahot otalar shunchalik bo'ladi? Shunchalik bo'ladi, ota bolasi uchun jonini ham beradi degani shularkanda. Ammo afsuski hozir ko'p yoshlar mana shu g'animat otani qadriga yetmayapti. Ish bilan ovora bo'lib ziyoratidan ham uzoqlashib qolyapmiz. Ayniqsa boshqa viloyatda yashaydi, boshqa joylarda yashaydi. Telefon qilib, "A bolam yaxshimisan?" deb qo'yganidan keyin bilingki, otangiz o'sha kuni uxlamaydi. Uxlamaydi sizni sog'inib. Ukam o'tiribdi yonlarida, akam o'tiribdi deysiz. Lekin har gulning hidi bor. Ota hamma bolasini sog'inadi. Boring birodar otangizni oldiga. Yuzlariga qarang, ajin tushgan. Sochlariga qarang, oq oralagan. Ertaga u dunyoda otamiz biz uchun o'zini fido qilganligini aytganda xijolat bo'lib qolmaylik. Bizni boqamiz deb shuncha holatga keldi deb. Shuning uchun hozir g'animat azizlarim. Biz topa olmayapmiz otamizni. Ichimizda otasi o'tganlar o'tiribdi yig'lab. Hozir bo'lganda edi qo'llarini o'par edim deyapti. Yuzlarini silab qo'yar edim. Otam mani deb qaddi bukilgan edi. Otam mani deb sochlari oqargan edi. Man o'zim endi ota bo'lib buni bilyapman deb o'tiribmiz azizlarim. Bugun otasi hayotlar. Bugun uyida jannat darvozasi borlar. U darvozadan kiring. Kirib oling u darvozadan. Ertaga topolmay qolasiz. Alloh azza va jalla o'tgan otalarimizni rahmat qilsin. Hayot bo'lib turganlarni salomat qilsin. Bugun bu yerda qancha darvozalar turibdi ekan, jannat darvozalari. Azizlarim, siz otalar hammalaringiz jannatning o'rta darvozasisiz. Mana shu maqomga rozi bo'lib ota bo'ldingiz. Farzandlaringiz bu darvozani ochib kirib olsin. Dunyoda eng katta baxt yo Rabbi, otani qo'lini ushlab Ka'ba oldida duosini olish. Eng katta baxtki otani yelkasida ko'tarib yurib taof qildirish. Alloh bugun otam bor deb qo'lini ko'targan mana shu qo'llar Ka'bada otasini ushlasin. Bugun otam bor deb xursand bo'lgan mana shu yigitlarimiz Arafatda otalari duosini olsin. Bugun otam bo'lganda xizmat qilardim degan azizlarimiz Arafatda otamizni haqqiga duo qilish nasib qilsin. Farzandlarimiz bizni rozi qiladigan farzandlardan bo'lsin. Allohumma ya Rabbi yassir va la tu'assir va tammim bil khayr ya Rabbil alamin. Innaka ala kulli shay'in qodir va bi ijabati da'watina jadir bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.